hayotiy misollarni eshitsangiz dot deysiz. Shu ham odammikan deysizda. Aka kasal, qoraki iltimos, ukamga boring, ayting, men kechganman, ukamni kechirganman. Shu bir marta kelsin, shu didorini bitta ko'ray. Shunda bitta bag'rimga bosib, ukam mandan rozi bo'l. Hamma xato mandaydi, hamma xatoni olishga tayyorman. Faqat kelsin, bir marta bag'rimga bosay. Ertaga otamni, onamni huzuriga borib men nima deyman? Allohning huzuriga nima deyman borib? Shundan iltimos boring, iltimos kelsin borib, ey birodar, akangni 15 yo yarim soatlik, 15 minutlik vaqti qoldi. O'tadi, ketadi. Bor, ukasan. Shunda kechirim so'ra, mayli, kechirim so'rama, borib bir bag'riga bosib ko'rish desam, miyig'ida kulman. Tirjayimda miyig'ida kulyapti-da, shayton xudo urgan. Qoraka, hurmatingiz cheksiz, siz kepsiz-ku, agar otam tirilib kelib borib akaynan kechirim so'ra desa ham men bormayman deyapti. Qarang, iflosi qarang. Otasini o'lib ketgan, otasini sariq chaqaga olayotgani yo'q. Oxiri nima bo'ldi? Oxiri mana hozir axlatiga qorishib sasib yotibdi o'lolmasdan. Bu shundoq va'da, Xudoning va'dasi shundoq. Siylai rahimni uzgan qotir rahim, xotiningizni rizosi deb, xotiningizni gapiga kirib jigardan kechdizmi, Xudo sizdan kechadi bilib qo'ying. Shuning uchun esni yig'ishlik kerak. Hozir bolalarni o'rtasiga tushib achchiq araz bo'lib yurganlar bor. Qarang, aka ukasini, o'g'lini bir shapaloq urib, "Ey, bunda qilma" deya olmaydi. Qibam ko'rsin-chi, ukani xotini nimalar qilib tashayapti? Nimalar deb tashayapti? Nahot haqqimiz bo'lmasa, jigarimiz-ku. To'g'rimi? Uni bir xato yo'ldan qaytarib, "Qo'y, ukam, jigar bundoq qilmagin, bizning oilamizga bu to'g'ri kelmaydi" deb qaytar olmasak, qaytargan taqdirimizda ukamizning xotini bizlarga bir nalamalar deb tursa. Mana televizorlarda bir haligi qanaqadir bir ko'rsatuv ko'rsatilyapti, shuni hammasi otalar, onalar farzandlariga muhtoj, eshik qaqrab o'tiribdi. Aka ukalar bir-biridan xabar olmaydi. Masalan, sizlarga misol. To'y qilyapsiz. Lekin to'yga mablag' yo'q. Bu yerda qudalar kelib yotdi, qizingizni bering, to'y belgilandi, lekin hech vaqo yo'q. O'g'lingizni uylantiryapsiz, hech vaqoingiz yo'q. Lekin ukangiz boy, tadbirkor, qo'lida puli bor. Shu ukangizni xotini aytayaptiki, dadasi, umringiz uzoq bo'lsin. Birovdan oldinda, birovdan keyinda yashayapsiz. Xudo sizga berib turibdi. Akangiz to'y boshlab qo'yibdi. Akangizni lekin sizdaka qo'lida mablag'i yo'q, jon dadasi borib, "Mana men turibman, aka, nima xarajatni borini qilib bering, jiyanisku shular. Shu akangiz xijolat bo'lib qolmasin, to'yini yaxshi o'tkizsin, qancha orzu havas bilan bu bolani katta qilgan. Xudo sizga berar, mana shu savobku ertaga jigarisku" deb turibdi. Bordida, keldida, "Ukangiz qani, aka, nima xarajatni borini qilib tashadi." To'ylar o'tdi, 5-6 oy fursat o'tgandan keyin orqavorotdan gap keldiki, bu ishni orqasida keliniz turibdi, ukangizni xotini turibdi, shu xarajatlarni qildirgan. Qandoq duo qilmaysiz bu kelinni? Qandoq buni rozi bo'lmaysiz bu kelindan? Qani aytingchi?